بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ushbu Sayyidul Ayyom va Hajjul Masakin bo'lgan juma kuni qilgan ibodatlarimizni, duolarimizni Alloh taolo ijobat qilib husni qabul qilgan bo'lsin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Xalifatu Salih Usmon ibn Affon roziyallohu anhu. Usmon roziyallohu anhu kim? U Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sayyidul Olamin bo'lgan kishining ikki qiziga uylangan kishi. U ummatning eng hayolisi. U Qur'onni jamlagan. Robbisi tomonidan go'zal manzilat, go'zal martabaga erishgan kishi. U tunlarni ibodat qilgan holda, sajda, qiyomda turgan, oxiratdan qo'rqib, Parvardigorning rahmatidan umid qilgan kishi. Usmon kim? U o'zi mustaqim yo'lda turgan, ummatni adolatga buyurgan. O'zining moli dunyosini oshkora va maxfiy suratda infoq ihson qilib, kunu tun xayriyatlarni ziyoda qilgan va mana shu qilgan Alloh yo'lidagi ehsonlarini hech kimga ta'na va minnat qilmagan. U Qur'onni hatm qilgan. Lut alayhissalomdan keyin birinchi bo'lib islom ummatida oilasi bilan hijrat qilgan kishi. U dengizlardagi g'azot eshigini ochgan. Mashaqqat qo'shinini jihozlagan. Rumot hovuzini olib musulmonlarga hadya qilgan. Rasulullohning jannatdagi hamrohi. Avvali oxirgi oshkora va maxfiy gunohlari Alloh tomonidan mag'firat qilingan, mehnat mashaqqatlarga sabrli, fitnalarga bardoshli bo'lgan, Alloh va Rasuliga osilik qilmagan hamda bashariyat tarixida bu kishidan tashqari hech kim bir payg'ambarning ikki qiziga nikohlanmagan. Magar Usmon roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ikki qizlariga nikohlangan. Bu zot hayoli, ishonchli, muloyim, halim, Raqib, shahid, vahiy kotibi, Abu Abdulloh, ikki nur sohibi, mujohidlar oqsoqoli, sobirlar imomi Usmon ibn Affon roziyallohu anhu. Usmon ibn Affonning bitoqalari. Usmon roziyallohu anhu, u kishining ismlari Usmon ibn Affon, ibn Abdul As, ibn Umayya, ibn Abdushams, ibn Abdumannof. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan nasl nasablari, to'rtinchi bobolari Abdumannofda tutashadi. U zotning onalari Arvo binti Kurayz. U zotning kunyalari, johiliyatda islomga kirganiga qadar u zotning kunyalari Abu Amr edi. Lekin islomga kirganlaridan keyin o'zining farzandlari Abdullohning ismiga nisbatlanib Abu Abdulloh deb kunyalardilar. U zotning laqablari Zin Nurayn, ikki nur sohibi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning qizlari Ruqiyaga nikohlangandan keyin va Ruqiya roziyallohu anha vafot qilganlaridan keyin uning singlisi Ummu Kulsumni payg'ambarimizga nikohlab berdilar-da, payg'ambarimizning ikki qiziga nikohlanganligi uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam u zotni ikki nur sohibi Zin Nurayn deb baholadi. Ya'ni hech qaysi bir tarixda hech qaysi bir kishiga bir payg'ambarning ikki qiziga nikohlanishlik bu sharaf berilgan emas, magar Usmon roziyallohu anhuga berilgan. U zotning tug'ilish tarixi. O'zi makkalik bo'lishiga qaramasdan Toifda tug'ilgan. Fili sanasining 6-yilda tug'ilgan. Ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 6 yosh taxminan kichkina bo'lgan. Toif shahri mana ko'pchiligimizga ma'lum, Makkadan ko'ra ob-havosi salqin bo'lganligi tufayli ko'pchilik Makkadagi boy badavlat kishilar yozni Toifda o'tkazadi. Usmon roziyallohu anhuning ota-onasi ham ana shu yoz faslini Toifda o'tgan ketgan paytda Toifda tug'iladi. Shuning uchun u kishining tug'ilishligi Toifda, lekin o'zi asli Makkalik hisoblanadi. Usmon roziyallohu anhu hayoti davomida 8 marta nikohlangan. Ularning birinchisi Ruqayya binti Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Bu ayoldan Abdullohni ko'rdi va bu o'g'li Abdulloh 6 yoshga yetar-yetmas vafot etdi.
Bundan keyingi uylangan ayollari Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qizlari Ummu Gulsum. Bu ayollardan farzand ko'rmagan. Keyingi ayollari Fohita binti G'azvon va bu ayolidan kichkina Abdullohni ko'rdi, lekin bu farzandi ham yoshligida vafot etdi. Keyingi ayollari Ummu Amr binti Jundub. Bu ayolidan Amrni, Xolidni, Abonni, Umar va katta Maryamni ko'rdi. Keyingi ayollari Fatima binti Valid Mahzumiya, bu ayolidan Saidni, Valid va Ummu Saidni. Sakkizta xotini bo'lgan ekan desa, bu bir vaqtda o'zi sakkizta bo'lgan ekan deb o'ylamaydi birodar. Biri vafot qilsa, ikkinchisi uylangan, biri bilan bir ajrashgan bo'lsa, keyingisi uylangan. Usmon roziyallohu anhu shahid bo'lgan vaqtida oldida 3 ta xotini bo'ladi. Chunki 8 ta xotin deganda bu 8 ta xotini birdaniga bo'lgan ekan degan noto'g'ri xayolga borib qolmaydi. Keyingi ayollari Fatima binti Valid Mahzumiya, bu ayolidan Saidni, Validni va Ummu Saidni ko'rdi. Keyingi ayollari Ummul Banin binti Uyayna ibn Husayn al-Fuzoriya, bu ayolidan Abdul Malikni ko'rdi. Bu o'g'li ham yoshligida vafot etdi. Keyingi ayollari Ramla binti Shayba ibn Rabi'a, bu ayolidan Oishani, Ummu Abonni, Ummu Amrni ko'rdi. Va oxirgi uylangan ayollari Noila binti Farofasa, bu ayolidan kichkina Maryamni ko'rdi. Mana aytib o'tdik, Usmon roziyallohu anhu shahid bo'lgan paytlarida u zotning huzurida 3 ta ayoli tirik edi. 3 ta ayoli hozir. Ummul Bani, Fohita va Noila. Tug'ilgan farzandlaridan 3 o'g'li yoshlik vaqtida vafot etib ketgan. Bular Abdulloh, kichik Abdulloh va Abdulmalik. Qolgan farzandlar yashagan. Bular Amr, Xolid, Abon, Umar, Valid, Said va boshqa farzandlarining hayot haqida bizga bir aniq ma'lumotlar yetib kelgan. Usmon roziyallohu anhuning qilgan ishlari. Birinchidan u kishining qilgan katta ulkan ishlaridan Masjidun Nabaviyni kengaytirgan. Birinchi bo'lib Usmon roziyallohu anhu kengaytirdi. Ya'ni naqshlangan toshlar bilan masjidni sahnasini kengaytirdi. Xalifalardan birinchi bo'lib insonlarga beriladigan atiyotlarni, hadoyalarni ziyoda qildi. Qur'onni jamladi va Qubrusga 28-chi hijriy sanada xalifaning muvaffaqiyatini Abu Sufyon boshligida boshladi. Usmon roziyallohu anhu mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 6 yoshga yosh deb aytdik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik mashg'alotini ko'targanida u zotning yoshi 34 ga kirgan edi. 34 ga. Boy kishilardan edi, juda katta boy kishilardan edi. U kishining islomiga mana aytib o'tganimiz avvalgi suhbatlarimizda Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu sabab bo'ldi. Mana Abu Bakrning hayotini gaplashar ekanmiz, Abu Bakrni boshqa sahobalardan afzal joyi nimasi bilan ustun bo'ldisa, tirikligida jannatni xabarini eshitgan 10 ta sahobaning 6-tasi Abu Bakrning qo'liga iymon keldi. Ya'ni qaysi bir odam kishilarni savobli bo'lgan amalga, xayriyatga yetaklasa va mana shu xayriyatda kishilar davomiy bo'ladigan bo'lsa, shu savobli amal qilgan kishilarning ajridan shu ishni boshlaganga ham ajr boradi. Usmon Nafar roziyallohu anhuning qanaqa fazilati bo'lsa, qanday bir savoblari bo'ladigan bo'lsa, albatta bundan Abu Bakr Siddiqqa ulush boradi. U kishining islomiga aytdim, mana Abu Bakr sabab bo'lgan. Kunlar birida Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu Usmon bilan ko'chada uchrashdi-da, bu kalasi qalin do'st edi. "Ey Usmon," dedi, "siz botil bilan haqni ajrata oladigan aqlli kishisiz. Axir ota-bobolarimiz sig'inayotgan bu sananlar, toshlar, yog'ochlar na foyda keltiradi, na zarar keltiradi, na eshitadi, na gapiradi. Shunday emasmi?" deganda, "Ha," dedi Usmon. Abu Bakr aytdiki, "Muhammad ibn Abdullohni Alloh butun insoniyatga o'zining risolati bilan payg'ambar qilib yubordi. U kishining so'ziga quloq solmaysizmi?" dedi. Usmon roziyallohu anhu aqli egasi edi, labbay deb javob qildi va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirdi. Hali Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Darul Arqamga kirmasdan turib islomga kirgan 4 kishini bittasi Usmon roziyallohu anhu. Abu Bakrning fazilati haqida gaplashganimiz aytganmiz, iymon keltirishligi bilan chiqib da'vat qilishlikni boshladi, samarasi darhol o'zini ko'rsatdi. Islomga kirganligidan xabar topgan urug'lari bu kishiga qattiq qarshilik ko'rsatishdi. O'zining amakisi Hakam ibn Abil Os Usmon roziyallohu anhuni uyiga baylab qo'ydi. Baylab aytdiki, "Bu Muhammadni olib kelgan yangi dinini tashlab, ota-bobangning diniga qaytmaguningcha seni hargiz yechib yubormayman," dedi.
muloyim bo'lgan, halim bo'lgan, yumshoq bo'lgan Usmon roziyallohu anhu Allohga qasam, Muhammadning dinini bir lahza ham tashlamayman dedi. Buni bir keskin javobni eshitgan amakisi hakam yechib yuborishdan boshqa chora topmadi. Usmon roziyallohu anhuning islomi shunday bo'lgan. Usmon roziyallohu anhuning fazilatlaridan. U zot o'zi haqida quyidagilarni aytadi. Men islomga birinchi kirgan 4 kishining bittasiman. Jashul usra, mashaqqat qo'shinini jihozlaganman. Qur'onni Nabiy sallallohu alayhi vasallam tirik davrida jamlaganman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga 2 qizini nikohlab bergan. G'inoga, musiqaga berilmaganman. Yolg'on gapirmaganman. Va o'ng qo'limni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qo'llariga qo'yib, bay'at bergan kunimdan boshlab shu o'ng qo'lim bilan farjimni ushlaganman. Har juma bittadan qulni ozod qilganman. E'tibor beringlar, har juma bitta qulni ozod qiladi. Agar juma kuni imkoniyati bo'lmagan bo'lsa ozod qilishlaydi, boshqa kun albatta ozod qilganman. Haftasiga bittadan qulni ozod qilganman. Va islomgacha ham, islomdan keyin ham hargiz zino qilganman. Usmon roziyallohu anhu o'zi haqida aytgan 10 ta sifati, fazilati mana shu. E'tibor beradigan bo'lsak, hech qachon musiqaga berilmaganman. Yani hozirgi zamonimizda bir musiqani arzon bo'lib ketganligi, nohayotda bir sharob bo'lib ketganligi, u musiqaga yetishlaydi, uslublari ko'payib ketganligi odamni achintiradigan ahvol bo'lib qoldi. Chunki quloqiga simni tiqib olib, ertadan kechgacha shu musiqa bilan ovora bo'layotgan bir odamlar bo'lsa, yaxshi bilib qo'ysinki, musiqani ko'p eshitgan odamni qalbi qorayadi. Musiqani ko'p eshitgan odamni ko'ra qalbida Qur'on turmaydi. Bekar qolganimizda tilimizga xirgoya bo'lib musiqa keladimi? Bu yaxshilikni belgisimi? Yo'q, aksincha astagfirulloh, tasbih, ta'lil yoki Qur'on oyatlari kelayotgan bo'lsa, bu zo'r narsa. Musiqani ko'p eshitgan odamni qalbida Qur'on turmaydi, qalbi qorayadi. Shu narsaga e'tibor berib qo'yaylik. Usmon roziyallohu anhu o'zini fazilatlaridan deb sanayotgan ishlardan bittasi musiqani eshitgan emasman. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ham mana siyratda o'qiganmiz, xabarimiz bor. Jahiliyatda insonlar odatda qiladigan ishlarini, oddiy ishlarini payg'ambarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi asragan. Qo'y boqib yurar ekan, ana shu 15 yoki 14 yoshli mahallada Makkani bir chekasida bir mana shunday bir g'inoni, musiqani ovozi eshitiladi, bir to'y bo'lar ekan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamrohiga men dedi, shunaqa bir musiqani eshitganmasman, qo'yimga qarab turing dedi. Men borib eshitib kelaman. Qo'yni topshiradi da borib o'tirib, endi eshitaman deyishligi Alloh taolo shunday uyquni beradi. Uxlab qoladi. Kun qizdirib uyg'otib yuboradi. Uyg'onadida qaytib keladi. Ertasi kuni yana shu joyda bir ovoz kelyapti musiqani. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kecha eshitolmadim. Bugun ham qarab turing, bugun ham eshitib keladi borganida Alloh taolo uyquni berib qo'yadi. Bu yoshlikdan shunga o'xshagan odatda odamlar qilib o'rganib qolgan ba'zi bir noto'g'ri ishlardan yoshlarni ehtiyot bo'layotganligi Alloh taolaning bir marhamati bo'ladi birodarlar. Agar Qur'onni ham eshitib, musiqani ham eshitgan bo'lsak, endi bittasini hal qisqartiraylik. Usmon roziyallohu anhu o'zining mana fazilat haqida shu quyidagilarni aytdi. Boshqa sahobalardan aniq ajratib turadigan bitta narsasi aytdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning 2 qizlariga nikohlanganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hali payg'ambar bo'lmasdan turib mana shu 2 qizi Ruqiya va Ummu Gulsumni amakisi Abu Lahabning o'g'illariga xutba qilingan bo'ladi. Shularga unashib qo'yilgan bo'ladi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik bayrog'ini ko'targanidan keyin eng birinchi bo'lib u kishining yoniga kirib, u kishini quvvatlashlikka haqli bo'lgan amakilari Abu Lahab birinchilar qotib dushmanlik qiladida, o'g'illarida mana shu unashishlikni, mana shu xutbani buzishligini talab qiladi. Ya'ni aqidasiga to'g'ri kelmaydigan ish bo'lgan paytda Abu Lahab qarindoshi bo'lsa ham, unashilgan bo'lsa ham bu nikohda deydi, bu xutbani bekor qilishni talab qiladida, bu xutba bekor qilinadi. Usmon roziyallohu anhu bu narsadan juda bir xursand bo'lib, shoshganicha payg'ambarimiz oldiga borib, Ruqoyani qo'lini so'raydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Usmonga bo'lgan muhabbatidan Ruqoyo roziyallohu anhuni Usmonga nikohlab beradi. Usmon roziyallohu anhuning fazilatlaridan sahobalarning eng afzali Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan keyin bu ummatning eng afzal 3 kishisi sanalganda albatta Usmonni zikr qilishadi.
Abdulloh ibn Umar roziyallohu aytadi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida biz sahobalarni hech qaysini Abu Bakrga tenglamas edik. Keyin Umarni zikr qilardik, keyin Usmonni zikr qilardik. Rasululloh buni eshitardilar-da, hech narsa demasdilar. Ya'ni go'yoki o'zini sukuti bilan mana shu narsa to'g'ri deganiga ishora bo'ladi. Usmon roziyallohu anhuning fazilatlaridan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu ummatda ichida Lut alayhissalomdan keyin Alloh yo'lida hijrat qilgan birinchi kishi Usmon deb aytadilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Makkada musulmonlarga aziyatdan hatto qattiq bo'lgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Habashistonga hijrat qilishga ruxsat berdi. Birinchi bo'lib hijrat qilgan kishi Usmon roziyallohu anhu ruhoya bo'ldi. U zot fazilatlaridan tirikligida jannati ekanligini xabar eshitgan sahobalarning biri edi. Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda shunday deyiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan Madina bog'laridan biri edik. Eshik berkiga edi, eshik taqillab qoldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam menga aytdilarki, Abdulloh, boring, eshikni oching va unga jannat xushxabarini yetkazing. Bordim, eshikni ochsam, Abu Bakr Siddiq turardi. Unga Rasulullohning so'zlarini yetkazganimda Allohga hamd aytdi, Rasulullohni oldiga kelib salom berib o'tirdi. So'ngra eshik taqilladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Ey Abdulloh, borib eshikni oching va unga jannat xushxabarini bering." Borib eshikni ochsam, Umar ibn Xattob turardi. Unga xabarni yetkizdim. U Allohga hamd aytdi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga salom berib o'tirdi. So'ngra bir oz vaqt o'tgandan keyin eshik yana taqilladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Borib eshikni ochib izn bering va unga bir balo musibat yetgandan keyin jannatli bo'lishligini, jannatli ekanligini xabarini bering." Ya'ni fitna kelishligi, ustiga balo kelishligini bildirib turib, jannatli ekanligini xabarini bering. Borib eshikni ochsam, Usmon ibn Affon roziyallohu anhu turardi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni so'zlarini yetkazganimda Allohga hamd aytdi-da, endi fitnalarga kelsa, Allohni o'ziga suyanamiz deb qo'ydi. Ya'ni bu kishi fitnaga uchrashligi, bu kishi ustida bir qattiq bir imtihonlar, balolar ustiga kelishligini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam avvaldan bashorat bilan bergan. U zotga berilgan jannatni xabarlarda yana biri shuki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidlari musulmonlarning ko'payganligi tufayli to'lib qoldi. Shunda ashoblar yig'ilib turgan paytlarida Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularga qarab, kim falonchini hovlisini sotib olib, masjidga qo'yib, masjidni kengaytirib bersa, u uchun jannat bor dedi. Usmon roziyallohu anhu shoshilganicha shu sharafni boshqa biri olib ketmasligi uchun shoshganicha chiqdi-da, sotib olib masjidga qo'shib qo'ydi. Jannati ekanligini bir necha marta eshitgan Usmon roziyallohu anhu shu bilan cheklanmadi-da, balki shoshilganicha, birodalar, musulmon odami albatta boy bo'lgani yaxshi. Biz boylik bilan kambag'allikni taqqoslaganda kambag'allik afzal. Shukr qiluvchi boy yaxshimi, sabr qiluvchi kambag'almi deganda kambag'allik afzal, sabr qilinadigan bo'lsa deganmiz. Lekin musulmon odami boy bo'lgan albatta yaxshi. Sadaqa qiladi, zakot beradi, jamiyatga foyda keltiradi. Usmon roziyallohu anhu daqa boylar bor edi. Masalan Abdurrahmon ibn Auf, boshqa sahobalar. Lekin Usmon daqa Alloh yo'lida infoq ihson qilishlik hech qaysi uddasidan chiqa olmadi. Usmon roziyallohu anhu qo'lida bor narsasini Alloh yo'lida shart-shart ishlatib qoldi. Savol tug'iladi-da. Mana masjidga yordam qo'shib beribdi. Jashul usran qo'shinni qurollantiribdi. Hududni sotib olib beribdi. Falon-falon ishlar qildi. Savol tug'iladi. O'sha ishni qilmaganda ham bor o'ladi ekan odam. Vahali qilib pul ishlaganda ham baribir o'tardi ekan. U pul qolib ketardi ekan. Qissa ham sarqitdan o'tib ketar ekan. Qo'lida dunyosi bor odamlar, mana Usmon roziyallohu anhu hayotini o'qib olamiz, o'zimizga ibrat namuna olaylik. Qolada orqamizda. Qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalarining hayotlarini o'qiganmiz, ajib. Ichida kambag'al bechorasi ham bor, kambag'allarga ibrat bo'ladigan, yosh bolasi ham bor, yosh bolalarga ibrat bo'ladigan, puldor boylari ham bor. Har birtamiz agar o'qib, istab o'rganadigan bo'lsak, albatta o'zimizga bir iqtido qilishga arzigulik bir kishini topamiz ular orasida. Usmon roziyallohu anhu o'zini moli dunyosi bilan sarf xarajatda hammadan o'zib ketgan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Inna Usmana rafiqi fil janna." Usmon mening jannatdagi hamrohim, rafiqim dedilar. Usmon roziyallohu anhuning fazilatlaridan bu zot bu ummatning eng hayoli kishisi. Hayo haqida mana ko'p suhbatlar bo'lgan, ko'p narsalar yozilgan, gapirilgan, hayo nima edi?
Nabi sallallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi: "Al-hayo minal iymon." Hayo iymondan. Al-iymon fil jannat. Iymon esa jannatdan. Hayosi bor odamning iymoni bor. Iymoni bor odamning hayosi bo'ladi. Behayo odam iymonli bo'lmaydi. Chunki Nabi sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, hayo iymon shohobchalaridan bir shohobchasi deydi. Iymoni bor odamning hayosi bo'ladi. Hayo nima edi? U uyalchanlik, indamay turish, yerga qarab turish emas, u bir ko'rinishi. Hayo qabih ishlardan tiyilishlik va har birta haq egasini haqqini ado qilishlik. Usmon roziyallohu anhu shunday hayoli kishi ediki, hattoki yuvinsa, tikka turib, g'os turib yuvinmas ekan. O'tirib yuvinar ekanki, tikka turishidan bir hayo qilgan ekan. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan Imom Termiziy rivoyatlari marhamat qiladilar. Arhamu ummati Abu Bakr va ashaddu xafi dinillahi Umar. Ummatimning eng rahimlisi Abu Bakr. Ummatning eng Allohning dinida shiddatlisi qattig'i Umar va asdaquha hayan Usmon. Eng hayoli kishi Usmon roziyallohu anhu. Halol va haromni eng biluvchisi Mo'azim Jabal. Qur'onning eng bilimdoni Ubay va faroizning eng bilimdoni Zayd ibn Sobit. Har bir ummatning ishonchli kishisi bor. Bu ummatning ishonchli kishisi Abu Ubaydan. Ummatning eng hayoli kishisi deganda Usmon roziyallohu anhu. U kishining hayolariga dalolat qiladigan ishlardan shuki, Oysha roziyallohu anhodan rivoyat qilingan hadis: Rasululloh meni hujramda o'tiradi. Yonboshlagan holda. Boldirlar ochiq turardi. Uni yonboshlagan holda boldirlar ochiq holatda turardi-da, Abu Bakr kirishlik izni so'radi. Rasululloh ruxsat berdi, Abu Bakr kirdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam parvo qilmadilar-da, shu qanday holatda bo'lsa, holatini o'zgartirmay, boldirga shu ochiq yonboshlab o'tirdi. Abu Bakr o'zini ishlarini tugizgandan keyin chiqib ketdi. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin Umar ibn Xattob ruxsat so'rab kirishlikka. Ruxsat berildi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boyagi holatda, yonboshlagan holatda boldirlar ochiq. Umar ham o'zini hojatlarini ravo qilgandan keyin chiqib ketdi. So'ngra Usmon kirishlikni so'radi. Shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam darrov boldirlarni yopib, yonboshlagan holatda o'zgartirib, cho'kishib o'tirib oldilar. Usmon kirdi, hojatini ravo qilib chiqib ketgandan keyin qaralar, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayoli kishilar qanday hayo qilyapti. Oshonamiz, ya Rasululloh dedi, Abu Bakr kirganda holatingizni o'zgartirmadingiz, parvo qilmadingiz. Umar kirganda holatingizni o'zgartirmadingiz, parvo qilmadingiz. Nimaga Usmon kirganda holatingizni o'zgartirdingiz deganda, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, ala as-sahih min rajulin tastahi min kul malaika. Usmon dedilar, hayoli kishi. Meni bu holatimni ko'rib, hayosi qattiqligidan hojatini ayta olmay chiqib ketmasin deb to'g'ri o'tirib oldim dedi. Axir farishtalar ham undan hayo qiladigan kishidan men hayo qilmayman dedi. Usmonning hayosi shunday ediki, hatto farishtalar Usmondan hayo qiladi. Farishtalar hayo qiladigan hayo qanday edi? Nabiy sollallohu alayhi vasallamni hayoli bo'lishi uchun deyapti. Vaholanki hayoning ustozi kim edi? Nabiy sollallohu alayhi vasallammidi? Bizda shu hayo bormi? U oyog'ini cho'zib o'tirishlik emas, u boshqa narsani gapirmaylik. Juda ko'p ishlarimiz bor, hayoga to'g'ri kelmaydi. Esimizdan chiqmasin, hayo iymonni belgisi. Hayo degani qo'rqoqlik, doim murodlik, nima desa xobda turishlik emas. Haq degan paytda gapirmaslik akalar. Bu behayolik. Inna meteorolojik haq so'z gapiriladigan holatda ham. Bu hayo emas, bu zaiflik. Chunki aytdik, munkarning qilishlik haq egasining haqqini berishlik ayni hayoni o'zidir. Usmon roziyallohu anhuning fazilatlaridan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam zamonlarida mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotining oxirlarida Tabuk g'azotiga qo'shin jihozladilar. Odatda Nabiy sollallohu alayhi vasallam qo'shin chiqarar ekan qayoqqa ketayotganligini bildirmasdilar. Lekin bu safar Tabukka borishligini ochiq e'lon qildi, sababi masofa uzoq, kun issiq, hamda dushman nihoyatda kuchli bo'lgan dushmani. Toki musulmonlar o'zlarini tayyorgarligini to'laligicha qilib olishsin. Va musulmonlarda ana shu yillarda nihoyatda qurg'oqchilik bo'lgan, issiq bo'lgan, kambag'alchilik qattiq bo'lganiga tufayli Nabiy sallallohu alayhi vasallam musulmonlarni Alloh yo'lida infoq ehson qilishlikka chaqirdilar. Kim nimaga qodir bo'lsa, atishib infoq ehson qildi. Hatto ayollar
bo'ynidagi taqinchoqlari, qo'lidagi, quloqdagi taqinchoqlarni chiqarib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga Alloh deb infoqson qilishardi. Bo'lsa qilardim deymiz biz. Mo masjid qurilishi bo'lyapti. Infoqson qilinglar desa shu hayni bo'la qilatdi bu narsani. Bizlarimiz nima bo'lardi? Degan narsa o'tib qoladi hayolimizdan. Bilib qo'ylar. Agar shu bugun 5 so'm tashlab qo'ysa shu masjidni sondig'iga ehtimol kechib qolib o'lib qolsangiz, shu 5 so'm sizni jannatga kirishingizga sabab bo'ladi. U masjidni obod qilish, Alloh yo'lida infoq qilish degani faqat boylarning ishi emas. Boylarning ishi emas. Bir odam 1000 dinar sadaqa qilib bitta savob olsa, bir odam yarim dinar sadaqa qilib 10 savob olishi mumkin. Chunki har kim xolisha, qo'lidan kelganicha. Qo'lidan kelgan xayr ehsonni qildi musulmonlar. Mana shu o'rinda Usmon roziyallohu anhuni hammadan uzib ketganligi aniqdan aniq bilinib qoldi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu boyligini olib kelib shunga tashladi. Mana meni mol borim molim dedi. Ya Abu Bakr dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, oilangizga biror narsa qoldirdingizmi deganda, undan yaxshirog'ini qoldirdim dedi. Nima edi u deganida, Alloh va Rasulining roziligini. Bu qanaqa iymon edi? Qanaqa? Umar aytadi roziyallohu anhu, mana shu kundan keyin qaytib Abu Bakr bilan musobaqa o'ynamayman, chunki endi yeng olmayman deb qo'ygan edi. Doim musobaqa o'ynar edi, endi yeng olmasam kerak edi. Naq pulini olib kelib Alloh yo'liga berib turib, Alloh va Rasulining va'dasini qo'yib keldim deya. Birodarlar, bir mulohaza qilib ko'raylik-da. Biz yarmini ham bera olmaymiz shuntagimizni. Ba'zida etak tutmasa belgimiz ham kelmaydi. Agar etak tutganda uni yana aytib qo'yaver. Xijolatchilikdan berilgan bo'lsa yaxshi berilmasin. Chunki bu pul savob emas, aksincha gunoh bo'lib qoladi. Riyo uchun, sumu uchun bo'ladi. Chiqish yo'lmidi niyatda? Yonidagidan xijolat bo'lmasligi uchun beryapsizmi? Bermayman bunaqa pulni. Siz kimga berayotganingizni va kim uchun berayotganingizdan chiqarmang. O'zingiz uchun beryapsiz. Qizg'ansiz kimdan qizg'anyapsiz? Abu Bakr ham yo'g'onib kelib berdi. Alloh va Rasulining va'dasini qo'ydim menga dedi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu boyligini yarmini olib kelgan edi. Abdurrahmon ibn Auf roziyallohu anhu 200 uqiy oltin olib kelib berdi. Vaholanki Abdurrahmonning boyligi Usmondan kammas edi. Usmondan kammas edi. Usmon roziyallohu anhu esa mana Osib ibn Adi 700 vata xurmo olib kelib tashladi. Usmon roziyallohu anhu bu mana shu katta qo'shinni 3dan 1 jihozlab berdi. Rivoyatlar xabar kelgan, xulosasi 1000ga yaqin ot tuyani qurol aslahasi bilan 300 ga deyilgan, 1000 ga yaqin deyilgan. Ozini oladigan bo'lsak 300 otni qurol javdug'lari bilan egallari bilan tayyorlab berdi. Undan tashqari 1000 dinor oltin deyilgan, 10000 dinor oltin deyilgan rivoyatlar. Olib kelib tashlagandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ana shu Usmondan kelgan boyliklarini qo'li bilan ko'tarib, ontori tintarar ekan aytdilarki, "Ma zarra Usmon ma'amila ba'dal yawm." Usmonni bugungi qilgan ishidan keyin Usmonga hech qanday narsani ziyon etmaydi. Ya'ni moli dunyosi bilan boyligi bilan jannat sotib oldi. Endi Usmon xolaganini qilaversin. Usmonga hech qaysi qilgan ishini zarar yo'q. Birodarlar, qo'lida dunyosi bor odamlar eshitib qo'yaylik. Mana shu moli dunyosi bilan sotib oldi. Bir necha o'rinlarda endi Usmon nima qilsa bo'laveradi? Unga zarar yetmaydi, nima bir so'rasdilar. Shunday dedilar. Allohumma izan Usmon fa inni rozi anhu. Duo qildilar. Parvardigoro, men Usmondan roziman dedi. Sen ham rozi bo'lgin dedilar. Nabi sollallohu alayhi vasallamning duolari. So'ng aytdilarki, "Man jahaza jaysal usrati falahul janna." Mana shu qo'shinni tayyorlashlikda qo'lidan kelganicha sarf qildi. Aytdilarki, Nabi sollallohu alayhi vasallam, "Kim mana shu usra qo'shinini, mashaqqat qo'shinini jihozlagan bo'lsa, u uchun jannat bo'lsin" dedi. Endi qarang, Usmon ko'p berib jannatni oldi desiz, bu yoqda ozgina berganlar ham jannatga olaverdi. Nima uchun? Alloh va Rasulining chaqiruviga labbay deb javob bergani uchun.